2025-yildan yaxshigina yangilik qildik. Mahsulotlarimiz sonini ko'paytirdik. Крыша lar boru, bitta kurs to'g'rasi, mana shunaqangi крыша lar bir biridan chiroyli, judayam dizaynda, haqiqatdan bunga ustadan mahorat talab qiladigan крыша lar, любой turida, farqi yo'q, qilib beramiz, yog'ochgami, metallgami. Bundan tashqari girlyanda потолок lar. Endi bu bizga endi kirib kelyapti-yu, ikkinchi yillarda, ancha yil oldin kirib kelgan yevro dizaynidagi потолок lar, girlyandalar biri biridan chiroyli, подвесной girlyanda потолок lar. Mana shu narsalarni o'zimiz yasab o'rnatib beramiz. Girlyandalarimizni 1 metr kvadrati Ramazon oyida chegirmali narxlarda qiladigan bo'lsak, 11 dollardan usta haqqi ham, materiali ham ichida qilib beramiz. Odatda buni narxi, girlyanda qildirib yurgan odamlar biladi, sizlar ham o'sha uchun bu narx navorasini o'rganib qildirayotgan joylaringiz bo'lsa, kattaroq joylar bo'lsa, yaxshigina pulni tejab qolish imkoniyati bor. Gazini bosamiz, imkoniyatdan foydalanib qolamiz, pullarni tejab qolamiz. Azizlar, tunuka fondi bizda har xil varianti bor, har xil, bir biridan chiroyli, yangiyu, eskiyu, hayteku, 3D'yu, farqi yo'q. Любой fasonni ko'rsang, xudo xohlasa, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Ishimizni sifatiga javob beramiz, xudo xohlasa. Endi insonni qo'li, bitta bitta xato kamchilik bo'lishi mumkin. Mabodo bir e'tiroz bildirilsa, e'tirozlar muhokama qilib o'tirilmasdan joyida hal qiladi va ishimizni sifatiga javob beramiz.